mana asrlar davomida islom va ilm fan bir biriga chambarchas bog'lanib kelgan va ilm fan yutuqlari bo'yicha juda katta boy tarixga ega uh, hozirgi kunda ham musulmon dunyosi uh, ilm fan texnologiya rivojiga hissa qo'shib kelishmoqda lekin ayni paytda uh, din boshqa ilm boshqa degan qarashlarga ham duch kelamiz siz bunga nima degan bo'lardingiz din boshqa ilm boshqami bismillah alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasulilloh ho'p din boshqami ilm boshqami degan savolni o'zi aslida bir kulgiliroq savol nimagaki ilm degani birinchi samodan yerga nur bo'lib tushgan narsa bu ilmga targ'ibdir ya'ni shunday bir kalim tushdiki allohindan iqro bismi bismirobbikalladi xoloq iqro degani bu fe'li amr ya'ni buyruq fe'li bo'lib u o'qi deyildi bu paytdagi u'qiga u'qi kalimining bo'lishligini fazilati rahmati shunchalar buyukki shu besh asr olti asrga yaqin vaqt orasida insoniyat olami tanazzulga yuz tutdi qorong'ulikka zulmatga cho'kdi hatto shu darajada bo'ldiki fahsh o'g'irlik omonatga xiyonat qilishlik insonni o'ldirishlik hatto o'z farzandi qiz tug'ilsa ko'mishlik darajasiga bordi mana shu narsadan narsadan insoniyat olamini yorug'likka zulmatdan nurga olib chiqqan narsa bu ilmdir mana shu iqro kalimasi demak ilm ekan bunga targ'ib bo'lgan bunga da'vat bo'lgan narsa aslida dindan dindanku din demak ilm bilan boshqa bo'lishi buluş, qanday bo'lishi mumkin din bu ilmdan oldingi narsa bo'lib ilm mana shu dindan o'rganiladi o'zi aslida demakki ilm ila dinni hech qachon ajratishlik mumkin emas bumaga ham ajratishlari mumkin ilmdan bexabar dindan bexabar kishilargina ajratadi mana musulmon dunyosi tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak sakkizinchi asrdan o'n uchinchi asrgacha bo'lgan davr ilm fan rivojiga juda katta hissa qo'shgan davr bu uh, islomning oltin davri ham deb ataladi da, o'sha davrda matematika bo'lsin jorofiya tibbiyot uh, ilmning juda ko'plab sohalarida katta katta yutuqlarga erishilgan islom ilm fanga qarshilik qilmagan degan xulosaga kelishimiz tayin shunday emasmi yani. shunday endi o'sha paytida bizni xosatan yurtimiz diyorimiz e, dunyo muallimlari yurti deb atalngan o'sha paytda dalil de. deb so'raydigan bo'lsak g'arb olami ham butun dunyoning bugungi tarixiy kitoblarida bor bir bobomizni hayotini misol keltirish bilan bunga javob berishimiz mumkin Tapken, bugeler, babamız, bir yuz o'n sakkizinchi yil hijriyda tavallud topgan onalari xorazmlik abdulloh ibn muborak degan zot bo'lganlar bobomiz bu kishini har bir sohaki o'sha paytda mavjud bo'lgan sohaning biror sohasiga qo'l urmagan jabhalari yo'q u dunyoviy ilmlardan matematika bo'ladimi hamma ilmga qo'l urganlar shu bilan birgalikda uch yuz ming hadis to'plaganlar muhaddis siqa va o'sha paytida qarang hobbilaridan biri yurtimizdan odamlarni hajga olib borishlik u kishini hobbisi bo'lgan mana shu paytda yuzdan ziyod kishini bir gal hajga olib borayotganlarida dunyo olimlari makkada to'plangan o'sha makkada abdulloh ibn muborak kelyapti ekan xurosondan o'zbekistondan deganda de, shunda bir olim kishi aytib qoldilarki sharq olamida abdulloh ibn muborakdek zot yo'qda dedilar shunda ikkinchi birlari aytdiki g'arb olamida ham yo'q deganlarida de, uchinchi birlari sufiyoni soriy raho turdilarda o'rinlaridan hozir yerning ustida osmonning ostida abdulloh ibn muborakdek zot yo'q dedilar mana bir bobomizni e, harakatlarida bir bobomizni qiyofasida shuncha ilm ko'rgan biz avlodlar bundan faxr qilamiz va uni bot bot zavq bilan o'sha paytda haqiqatda gullab yashnagan davr va butun dunyoga muallim yurti deb gapiraveramiz zavq endi islom va ilm fan mavzusi juda uzoq vaqtlardan beri muhokama va munozara mavzusi bo'lib keladi ba'zilar qur'on har qanday zamonga mos bo'lgan ilmlarni jamlagan desa boshqalar ilm fan kashfiyotlari qurondan ayri bir tarzda qilingan deb da'vo qilishadi da, quronning islom va ilm fanda tutgan ahamiyati haqida aytib berasizmi endi kalomi azimissan qur'on biz boshida ham ta'kidladik insoniyatni zulmatdan nurga olib chiqqan ilm deb quronni nafaqat bugungi kunda taraqqiyotga balki qiyomat kunigacha hali bundan to yer yuzida yashash imkoniyati qolmaydigan paytga qadar siri ochilib borilaveradi qur'onni qur'onni har bir kalimida har bir so'zida har bir harfida hikmat bor u jug'rofiya deysizmi u matematikami u fizikami kimyomi qaysi fan bo'lmasin hatto hozirgi paytda zavq bilan aytiladigan psixologiya bo'lmasin hammasi qurondan kelib chiqadigan ilm qur'onni kashfiyoti bugungi gün kungacha ochilib kelyapti va bundan keyin yana million milliard trillion yil yashalsa ham quronni siri ochilib borilaveradi qurondan birorta ilm fan chetga chiqa olmaydi hamma ilm shundan chiqib keladi qur'onni sharhi sifatida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning in xo'sh hadisi muboraklari unga shar undan ilm chiqib kelaveradi mana bitta misol keltirishim mumkin agar mana kosto va uning komandasi degan hmm, nimani hammamiz bilamiz bu suvni okeanlarni tekshiradigan olim u kishini komandasida shuncha odam bor mana shu kusto o'rta yer dengizi mana qizil dengizlarda daryolarni kelib dengiz bilan qo'shilish davrini e, davriniara e, bir tasodifan kashf qilib qoldim dedilar a endi unda nima edi o'sha keladigan daryodan suv qo'shiladigan suv bilan dengizni sho'r suv o'rtasida parda tortilganligini va uni baliqlari ham suvlari ham bir biriga -ber o'tib ketmayotganligini ko'rdida va bu kishi bong urdi men buni kashf qildim deb shunda kosto hazratlarini o'rtoqlaridan biri iymon keltirgan kishilardan bittasi e birodar buni sen kashf qilmading dedi nimaga desa buni bu ki mana bir ming to'rt yuz yil oldin musulmonlarni kitobida bor ekan bu bui qanaqa kitobda qanaqa bor inglizcha tarjimasini olib kelib ko'rishdiki ar rohmon surasi o'n to'qqizinchi oyatida astazubillah adeb yozilgan kalim bor buni inglizcha tarjima qilishudiki va biz ularni daryolar va dengizlarni bir biriga kelib quyiladigan qilib qo'ydik va ularni o'rtasiga parda tortdik va ular bir biriga o'tolmaslar baliq ham suv ham o'tolmaslar bog' urdilar bu qarang lekin bir ming to'rt yuz yil oldin bu kashf qilingan narsa ekanligini ko'rib ko'sto to iymon keltirdi bu yangi ilm buni zamirida yotgan ma'nosida poydevorisida yotgan narsa qur'on emasmi shuning uchun bugungi nafaqat bugungi kun hali bundan keyin yana qancha yer yuzida hayot mavjud bo'lar ekan qur'onning sirlari ochilib borilaveradi har bir fanga qur'on manba bo'lib qolaveradi endi domla mana qarang dunyoviy ilm deyishadi diniy ilm deyishadi qanchalar to'g'ri endi men boya ham ta'kidladim dunyoviy ilm bilan diniy ilmni ajratgan odam bir tomonlama ilimsiz ekanligini namoyish qilgan bo'ladi nimaga nimaga mana e, ayrim arab olimlariga yo ayrim boshqa taraqqiy qilgan mamlakatlarga qarasangiz ham e, olimlar bitta fanni mutaxassisi emas ular diniy ilmini ham o'rgangan e, fizikasi bo'lsa fizikasini ham o'rgangan matematika bo'lsa matematikasini ham o'rgangan doktorlik bo'lsa doktorligini ham o'rgangan mana shuni baravar o'rgangan kishilarga o'sha o'zini fanidan chiqmagan joyini qur'ondan olishyapti buni bugun e'tirof qilishyapti demak dunyo olimlari e'tirof qilib turgan narsani bir taraflama ilm egalari bo'lgan kishilarni uni bekor qilishligi haqqi ham yo'q va u kishini bir tomonlama olim ekanligidan dalolat beradi mana ham aytdik musulmon dunyosidagi olimlarning fan va falsafaga qo'shgan hissalari haqida musulmonlar hozirgi davrga qadar ham o'z tarixlari bilan faxrlanishadi ammo buning o'zi yetarlimi bir tomondan qaraydigan bo'lsak musulmon dunyosi ilm fan va texnologiya rivojida g'arbdan ortda qolib ketayotgandek tuyulmaydimi haqiqatda tariximiz bilan ajdodlarimiz bilan faxrlansak arziydi endi bu ajdod bilan faxrlanish uchun o'sha faxrlanayotgan avlodni o'zida ham ilm bo'lishligi kerak bunga targ'ib bor targ'ib bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam talab -ül kulli ya'ni ilm talab qilishlik mo'min mo'minaga ya'ni erkakka ham ayolga ham farz dedilar demakki biz bu ilmni o'rganishligimiz endi bobolarimiz zo'r bo'lgan ekan deb biz ilmni to'xtatib qo'yishligimiz bu bizni kamchiligimiz hisoblanadi hozirgi paytda buni biz masalan inkor qilmaymiz inkor qilmaymiz ilm taraqqiy qilib borayotganligi biz g'arb olamidan o'rganmaymiz desak xato bo'lib qoladi biz xitoydan o'rganmaymiz desak ham xato bo'lib qoladi nimga payg'ambarimiz Peyg sallallohu alayhi vasallam aytis muboroklari bor ilmni chinmochindan bo'lsa ham o'rganinglar deb chinmochinda xitoyda diniy ilm berilmaydi dunyoviy ilmlar berilaveradi demak uni biz o'rganib hayotimizga mamlakatimizni taraqqiyotiga e, tadbiq qilaverishimiz mumkin o'rtadagi bizda hozirda o'rtadagi e, demak musulmon olami e, demak taraqqiyot jihatidan orqada qoldi deganlari e, bu uncha ham haqiqatga to'g'ri kelmaydi nimagaki bizni yoshlarimiz hozir mana hosatan ikki ming o'n oltinchi yildan beri buyog'da ilmga targ'ib prezidentimiz tomonidan juda katta yo'l ochib berilyapti va targ'ib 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 tinimsiz bo'lyapti mana hozir men gapimni isboti mana shu bugun men nimadan chiqib keldim doktorxonadan chiqib keldim doktorxonadan chiqqanligim mana qulog'imni pardasini bir otabekjon degan jahongirov degan jahongirovich degan bola operatsiya qilib qo'ydi chilonzor med sentrda qarang haqiqat bu dubaydan o'rganib kelgan ekan u kishi keyin amerikadan o'rgangan biz buni taqiqlanmaydi u hech qachon sharq e, olamidanmi mı, g'arb olamidanmi qayerdan bo'lsa o'rganilaveradi mana bir kun yotdim bir kun shunday pardani to'g'ilab qo'ydi mendagi qulog'imdagi kamchilik tuzaldi bu taraqqiyot emasmi bu ilmga ishtiyoqi baland yoshlarimizni taraqqiyot jihatidan bizni jahon andozasiga chiqishlik holatimiz mavjud deb bilaman men endi domla erkak va ayolning ilm olishi masalasida tafovut bormi farq bormi biz har bir narsaga andoza olishlik uchun biz tarixga nazar tashlaymiz va rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizdan sahobalardan va sahobiya onalarimizni tarixidan andoza olishga harakat qilamiz bizga to qiyomat ularning hayotidan anzoza olishimiz yetib ortadi oyisha onamiz oysha onamiz eng ko'p hadis qilgan zotlardan hadis rivoyat qilgan zotlardan biri olima muttaqiya hop onalarimizni tarixini hammasiga e'tibor beradigan bo'lsak erkaklar qatori olim olimalar ayollar endi hozirgi kunda ham bir e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak erkak kishi ko'chani odam degan gap bor erkak kishi ilm olsa deydi u bir kishini o'qitadi deydi ayol kishi ilmli ayol uy sohibasi bo'ladimi ishlaydimi ayol kishi demak kim u oilani u jahonni u mamlakatni o'qitadi deydi ayol kishini hech qachon biz ilmdan to'sishligimiz kerak emas bu hozirgi yuqorida aytgan hadisimizni o'zida farizatan ala aytilyaptilarkib muslimin va muslima erkakni o'ziga de farz demadi ayollarga ham farz dedilar shuning uchun ayollar oilani o'qitadigan ayol jamiyatni o'qitadigan ayol bo'lgandan keyin hech qachon ayollarni ilmdan to'xtatishligimiz lozimemas